qavar ko'pburchak qavari ko'pburchak haqidagi asosiy ma'lumotlarni keltirib o'tamiz birinchisi ichki burchaklari yig'indisi qavar'i n burchak ichki burchaklari yig'indisi n minus ikki ko'paytiruv pi yoki bo'lmasam n minus ikki ko'paytiruv bir yuz sakson gradus formula bilan topiladi bu yerda mana alfa bir alfa ikki alfa uch alfa to'rt va hokazolar bilan qavari n burchak burchaklari belgilangan ikkinchisi qavar ko'p burchak tashqi burchaklari yig'indisi qavar n burchak tashqi burchaklari yig'indisi bu yerda tashqi burchak deganda har bir uchda ikkita tashqi burchak bor bu tashqi burchaklardan bittadan olib qo'shib chiqadigan bo'lsak u holda ularni yig'indisi ikki piga teng bo'ladi ya'ni uch yuz oltmish gradusga teng bo'ladi demak bu yerda tashqi burchaklar yig'indisi enga bog'liq emas masalan üç burchak uchun ham burchak uchun ham burchak uchun ham ahamiyat yo'q har doim tashqi burchaklar yig'indisi ikki pi ga teng bo'ladi ya'ni uch yuz oltmish gradusga teng bo'ladi burchak diagonallari soni n ko'paytiruv n minus uch taqsim ikki formula bilan topiladi o'xshash ko'pburchaklar o'xshash ko'pburchaklar perimetrlar nisbati tomonlari nisbatiga teng yuzalari nisbati esa nisbati tomonlar nisbatining kvadratiga teng agar yuqoridagi birinchi mana bu tenglikni hisobga oladigan bo'lsak u holda yuzalar nisbati perimetrlar nisbatining nisbati nisbati kvadratiga teng endi yani, muntazam burchak burchagi muntazam burchakning har bir burchagi quyidagi formula quyidagiga teng n minus ikki ko'paytirib bir yuz sakson gradus taqsim nga teng masalan n o'n ikkiga teng bo'lsa har bir burchagi bir yuz ellik gradusga teng mana enni o'zgartiraylik mana n o'n beshga teng mana bu yerda enni ko'rib turib pür, turibsiz pür, o'n yetti o'n sakkiz o'n to'qqiz mos ravishda burchaklar ham o'zgaryapti mana o'n olti endi kamayyapti n muntazam besh burchak to'rt burchak muntazam burchak yana o'zgaryapti en ortib boryapti demak masalan en sakkizga teng bo'lganda uni har bir burchagini topish uchun muntazam sakkiz har bir burchagini topish uchun enni o'rniga sakkiz qo'yamiz muntazam en burchak yuzi muntazam enburchakning yuzi mana bu formula bilan ifodalanadi n a n kvadrat taqsim to'rt katangenus bir yuz sakson gradus taqsim n bu yerda a n muntazam n enburchakning tomoni va buni yuzini topish uchun mana bu bitta uchburchakni ko'rish juda judayam foydali bo'ladi bu uchburchakni qanday qilib topamiz masalan tomonlariga o'tkazilgan o'rta perpendikulyarlar kesishgan nuqtani olamiz mana o nuqta buning uchun ikkita qo'shni tomonni olish yetarli ikkita qo'shni tomonni o'rta perpendikularlarini o'tkazamiz ular o' nuqtada kesishgan bo'lsin shu nuqtani a n tomonning chetki nuqtalari bilan tutashtiramiz va mana bunday uchburchak hosil qilamiz shu uchburchakni yuzini enga ko'paytirsak muntazam n burchakni yuzi kelib chiqadi es bilan bu uchburchak yuzi belgilangan bu uchburchakni yuzi mana a n kvadrat taqsim to'rt katangens alfa taqsim ikkiga teng bu yerda alfa uch yuz oltmish gradus taqsim ga yes, teng esni ga ko'paytirib mana quyidagi formulani hosil qilamiz ya'ni muntazam n burchagini yuzi uchun quyidagi formulani hosil qilamiz